Sizlar mafiyami? Nima xizmat, akajonlar? Toshkentga доставка bor. Bo'ldi, hech qilamiz. Dori pori emasmi ish qilib? Pishak. Pishak? Buni ismi Barsik. Agar Toshkentga vaqtida borib bersang, 10 ming dollar beraman. Bo'ldi, давай, olib boraman, aka. Buni o'zi 50 ming dollar turadi. Nimaga, bu tillo tushadimi? Agar vaqtida olib borib berolmasang, san tilla tushasan. Aya qara, faqat buni oldinga o'tirg'izib ketasan. Oldimga sal g'alati emasmi? Yonimga o'tirg'izsam men? Ну, yoningda. Ha, oldi сиденье ga. Bo'ldi, bo'ldi. Qani tursak, tursak. Hozir mushuk ekanda tursak, a? Barsik. Ha, Barsik, Barsik. Kel, jonim. Toshkent, uch kishi Toshkent. Короче, arslonlarim. Брат Toshkentga ketyapti. Типа klient bo'lib o'tirib olamizda, cho'lni o'rtasiga borgandan брат ni bosib, центр ni olamiz. Yes. Maydalab sotamiz. Menga qarasang, senga boshimni bunday qimirlasam, hujumga o'tasan. Bosaman. Tushunarlimi? Bizning guruh, Mehri daryo o'g'rilar. Bizning shior. Layli, meni unut, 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 mayli. Ketdik. Qani, ketdik. Nima basharalaringiz? Sizlar nima bo'lgan basharalaringga? Biz kirish yopamiz, quyoshga yaqin-ku. Ha, qurilish, qurilish. Ya, qani yo'limiz bexatar bo'lsin. Barsikjon, sen qandaysan? Va, kelajak, kelajak deb. Farzandingizmi bu? Jinnimisan? Mushuk bu pishak. Доставка bir akaniki. Onna. Yo, bo'lmaydi bu. Aha. Mana shuni deyish kerak edi. Ketdik. Kim bu opa? To'xtamang. Ya, to'xta bir minut. Assalomu alaykum. Va alaykum. Man o'ylayman, o'lgan yigitimni qiykaniz. Astag'firullah. Nima deyapsan? Tinchlikmi, nima gap? Toshkentgacha. Yo, singilcha, uzr, joy yo'q. A, mana joy bor-ku. A, bu Barsikni joyi, ko'rmayapsanmi? 500 dollar beraman, o'ylab ko'ring. Haydang, haydang. Oling, oling. Oylik janonim ko'ladi. Aka, mabodo o'lib tirilmaganmisiz? Nima deyapsan sen boydan beri? Ha? Tavba qil. Yomonim o'lgan yigitimni ushqayapsiz-da. Ya, bechora o'lgan, o'lgan, o'lib ketdi. Ha, nima deyapsan sen mana? Aka, man сухарь qaydan gaz, mazasi dahshat. Ya, mana jinnini qara, mana jinnini qara. Nimani yeyapsan sen? Сухарь, mana сухарь. Сухарь? Ha? Bu mushugimni ovqati-ku. Barsikni ovqati-ku. Mana uni ye undan ko'ra, mana uni ye. Nima, qaysini? Mana tog'ni asalini ye, tavba qildim. Ye. Mazam bo'lmaydi. Qusma, qusma moshinga. Jam, telefon bo'lyapti. Assalomu alaykum, шеф. Ketyapsizlarmi? Ha, уже sal cho'lga yaqinlashib qoldik, шеф. Aya qara. Barsikni to'sib qo'y. Nima, Barsikni to'say? Ha, to's, to's. Ha, nimaga, o'zi chiqolmaydimi? Yo'q, gapni ko'paytirma. Bo'ldi, to'samizda, hozir to'saman. Bo'ldi, sal chetroq qo'yishib, hozir to'saman. Barsik chushqi, chushqi polvon. Bos. Chushqi, Barsik, chushqi. Barsik, chushqi bola. Barsik, chushqi bola. E, nima bu chushqimaydi, a? Влажный салфетка nimaga? Mushukni ko'tini artish. Yo, shart emas. Hech narsa qilmaydi bu. Mana, mana, mana. Mana. Hech narsa emas bu. Qulay. Ye, Nima bu qulayapti? Spirt ko'proqmi deyman, ha? Nima qilyapsizlar? Yo'q, bu hech narsa. Barsik, chushqi bola. To'xta, mani ham mazamni qochirdim. Nima qilyapsizlar? Nima bo'lyapti? Nima qilyapsizlar? E, ana, Barsikni ham to'sib oldik. E, aka, menga qarang, ismingiz nima edi o'zi? Nig'matilla. E, mening o'lgan yigitimni oti Nimatilla edi. Ne'matilla saniki. Bo'ldi, qil, tavba qildi. Anaga nima bo'ldi? Nimaga xirilyapti? Yo'q, yaxshi ancha. Sen salfetkaga nima surtding? Asal, oddiy asal bu. Aka, e'tibor qilmang, bularning o'zi shunaqa kasali bu. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Cho'lga yetib qolmadikmi? Ya, cho'lga hali bor. E, hozir bir minut, шеф qilaylik. Ha, шеф im. Barsikni to'sdingmi? Ha, Barsikni to'sdim. Zo'rg'a bir aldab aldab to'sdim ha. O'zingga nima yeydi? Ujunga nima deysizmi? Ha, Man uni yemaydimi, man uni? Tog'da asalini yemaydimi? Barsik tuxum yeydi. Tuxum yeydimi? Ha, Ha, bo'ldi, yes qilamiz, шеф im. Xo'p, xo'p. Barsik tuxum yer ekan. Qanaqa tuxum yerkan? Qaynatilgan tuxumda. Nechta kerak deyapti? Ikkita. A, bor-ku menda. Qaysi, sanda tuxum bormi? Домашний tuxum bor. Yo'q, домашний bo'lmaydi deyapti, anaqa. Qanaqa? Boshqachasi. Bu sandagi emas-da, короче. Здравствуйте. Obbo, ruschani bilmayman. Вот ваши яйца и хлеб. Aa, demak, яйца degan tuxum ekanda. Яйца хлеб deyishim kerak ekan. Assalomu alaykum. Здравствуйте. По-русски говорящий. Да. Что вам надо? Яйца. Ага, жареные или вареные? Хлеб. Что? Вот tuxumcha bo'ladi-yu. Qo'qoroqup. Paq. Я вас что-то не понимаю. Ya, tuxum ber, tuxum. Вот белый строгий пак. Он вот cho'ja. Пак. Дайте. Значит, яйца. Яйца. Хлеб. И хлеб. Хлеб. Ye, Barsik sassiq tuxumchani yedi. Ha, shefim. Barsik tuxum yedimi? Ha, yedi, tuxumchani mazza qilib yedi. Zerikmay ketyaptimi? Ha, yo'q, zerikmayapti, zerikmayapti. Endi Barsikka ertaga aytib ber. Ertaga aytay? Ha, Alla aytib bir sut put bermaymi? Aytib ber dedim. Ha, bo'ldi, bo'ldi, aytamiz, aytamiz. Bo'pti, xo'p, shefim. Barsik ertaga aytish kerak ekan. Kim yaxshi ertaga biladi? Aka, nima pishak bu o'zi, buncha avalayapsiz? Sizlar bu pishakni bilmaysizlar. Bu pishak zotli pishak. 50 ming dollar turadi mana shu barsik. Aa, pishak 50 ming dollar turadimi? Mana qimmat tur ekan-ku. Ha, sendan qimmat. Bu pishakni доставка qilishim uchun menga 10 ming dollar berishmoqchi. 10 ming dollar? Серьезно? Pishakka 10 ming dollar доставка. Ha, xohlasa men buni emizaman, xohlasa bir nima bilmayman, endi majburman. Xullas, ha, qadim o'tgan zamonda, juda olis tomonda barsik degan bir mazgini barsik qiladigan bir mazgi hojatxona qayerda, shunday qistab ketdi. Kimdir aytib tursin. Ertakmi, rivoyatmi? Rivoyatmi, nimadir, g'azal bo'lsa ham. Aytaman. Barsik katta tezlik bilan O'zbekistonning janubiga qarab yo'l oldi. Zolishkan. Zolishka kunlardan bir kun Bir suv yo'q qo'li chagan, e. Boyib ketamiz. Singilcha, akalangiz qayerga qochyapti? Bilmayman, pishakchani olib qochib ketdi. Nima, pishak olib qochadi? O'rniga uchta Gentra olmoqchi sotib. Uchta Gentra. O'chir ovozing. Uchta Gentra. O'chir ovozingni, yo'q. Ya qo'y, boshqimni ber, boshqingiz. Vau! Binki bo'lmasa o'lib ketgan qizil kitob tushadimi? O'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Nimaga qaramadingiz? Ya boshqim? Ya ona omonatimi? Ha, Barsik, Barsik. Endi nima qilaman? Sizni siqilishingiz o'lgan yigitimni ushqayapti. Zaybinaxon ekansan borka. Sani bir yigiting o'lmasin ekan borka. Hammaga ayt yigiting o'lganligini. Pest! Ana pishagimiz Barsikmi? Ya, Barsik emas bu. Yomon ham ushqi ekan. E. Kus, kus, kus. Ey, mushuk. Bilasanmi nima keldi? Hayotga bo'lgan anaqa keldi. Yur! Yur, yur! Братан lar, sizlar zotdor pishakka yaxshi tushunasizlar-ku. Sotamiz, olmaysizlarmi? Olamiz aka, qancha deyapsiz? 50 ming deyapmiz, 35 mingga beramiz. Beramiz aka, naqd. Aka, 25 ming naqd beramiz. Ikkita Gentrani puli ber. Bering. Mana. Aka, издеваться qilmang, buningizni bitta joyingizga tiqib qo'ying, xo'p? 25 ming dollar deyapman. Zotdor mushuk, ko'rmayapsizmi? G'alati emasmisizlar? Do'konimdagi hamma narsalar uncha chiqmaydi aka. Olmaysizmi shunda? Yo'q. Aytdim man sanlarga, shu Gentrani tinchgina olish kerak edi. Mana ahvol. Men bilan maslahat qildingmi? Sen uxlab yotuvding, seni olib qochganimga shukur qil. Boy aka, bu pishak sizga yarashadi-da, turishini qarang. Nechi pul bu mushuging? 50 ming aka, kami bor. So'mdanmi? Dollarda. Dollarda? Tur qalay bu yerdan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, mana Barsik sizga topshirishimni aytganda mana topshirdim eson-omon. Iye. A, bu rasmda semiz edi-ku bu. Semizida endi yo'l azobi ozib ketdi-da, odam ozib ketyapti-ku. Rangi ham seriymidi? Man sizga nima dedim? Yo'l azobi dedim. Stressga tushdi bu bechora. Oqarib ketdi shunga sochlari. O'zi yaxshimi chiqib? 1-2 kun boqing, o'lmasa agar yaxshi bo'lib ketadi. Ha? Zo'r bo'lib ketadi. Bo'pti uka, mang vaqtida olib keldi. Xizmat haqingizni oling. Yo aka, pulingiz kerak emas. Oling yurakdan. Aka, shuni yuragingizga tiqib qo'ying. Qaytib mushuk доставка qilganim bo'lsin. Hozir. Eshakni eson-omon olib bormasang nima qilaman degandim. Agar vaqtida olib borib berolmasang, san tilla tushadi. Yo'q, aka, manikida tilla chiqmaydi. Men harakat qilsam ham chiqmaydi. Endi u отравление bo'lsam, chiqmasak agar. Pishak 50 000 dollar turadi. Manga qara. Pishak inson qadridan shunchalik muhimmi, a? 50 000 dollar deb og'zingni ko'pirib gapirasan. Ayni yerda qanchadan qancha insonlar ochnaxonlikdan o'lyapti. San pishagingni narxini aytasan? Ha? Sadqai odam ketlaring. Sanlarga inson qadridan pishak qadri muhim bo'ldimi? Yo'q. Shuncha gap, a? Shuncha gapirdim, urding, a? O'ldir, o'ldir. Shoshma. Mana o'sha san insonlardan ustun qo'ygan pishak. Bir tiyinga qimmat. Ko'chada kuchuk ham olmayapti. Ushla. Bu pishak uchun akam o'zi yemagan tuxumlarni yedirdi. O'zi eshitmagan ertaklarni aytib berdi. Sen bo'lsa kelib xo'rlayapsan. Odamgarchilikmi shu? Aql chichma, otalar so'zi. O'zing insofli bo'lib qoldingmi? Nima o'g'irlading pishakni? Kimdan so'rab o'g'irlading? Ha, qaysi vijdon bilan kelding oldimga? Nimaga kelding? Gapir. Bagajda krossovkasi qolib ketibdi. Vai bana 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 vai vai bana vai. Bildi.